Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun sizlarga bir ajoyib suhbat taqdim qilmoqchimiz. Amerikaga uchib ketyaptilar. Nega sizni vizaga topshirganingizda birinchi urinishda viza berdi? Nima deb o'ylaysiz? U yerga kirganda to'g'risi umuman hayajon bo'lmadi. Ana shu konsulni o'ziga ko'z yetdik qarab hech qanday hayajonsiz, hali gapimni adashsiz gapirganligim sababli ham ingliz tilida gapiradi. Nima faktor deb o'ylaysiz ikkinchisi? Ikkinchi faktor albatta bu dokumentlarni joy-joydaligi. Chunki demak, ikkinchi dokument joy-joyda bo'lishi. Birinchi qaldirg'ochlarim 2015-yilda jo'natganman Amerikaga working travel orqali. O'shanda har bitta o'quvchimda vizaga o'zim tayyorlagan edim. Trening qilgandik, ya'ni qanday qilib konsuldan gaplashish kerak. Yordam berdiki mana, Bunyod ham viza oldi, qolgan o'quvchilarim ham viza oldi. Shu bitta savol doim qiyin edi. Nima uchun biznikilar uxlab yuradi? Hamma chet elda yurgan o'zbeklarga beriladigan savol bor. O'zbekistonga qaytasanmi? Qanday qilib pul topmoqchisiz? O'zingizni o'zingiz eplash uchun yo'q. Ota-onangizdan pul so'ramoqchimisiz yoki o'zingiz pul topmoqchimisiz? Siz boya bekorga aytmadingizki, tanishingizga havas qildingiz, to'g'rimi? Ana endi siz kimnidir havaskori bo'lishingiz mumkinmi? Biz ham birinchi qo'limizga viza olgan paytda shunaqa baqirganmiz, chunki birinchi chiqqan davlatim Amerika bo'lganda. Sizlarchi? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun sizlarga bir ajoyib suhbat taqdim qilmoqchimiz. O'ylaymanki, ko'plab yurtdoshlarimizga, yoshlarga va ota-onalarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Demak, bugungi suhbatdoshimiz o'zimizda yurtdoshimiz, vatandoshimiz Andijon viloyatidan Tolibjon bo'ladilar. Tolibjon, mana bugun xudo xolasa bugungi chisloyimiz 15-dekabr 2021-yil. Amerikaga uchib ketyaptilar. Amerikadagi eng bir nufuzli universitetdan bittasiga qabul qilinganlar. Demak, Tolibjon, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tolibjon, o'zingiz haqingizda bir ikki og'iz. Men to'liq ismim Sharifam, Tolibjon Tohirov To'lqinjon o'g'li. O'zim Andijon viloyati Bosqan tumani Qorayonto qishlog'idanman. 2021-yil iyun oyida 11-sinfni tamomlab va mana shu Target Consulting bilan ishlab universitetga qabul qilinganman. Amerikani masalan. Xo'p, Tolibjon, nima uchun aynan Amerikani tanladingiz? Chet elga o'qish bo'yicha. O'z yoshligimdan meni katta orzuim bo'lgan Amerika Qo'shma Shtatlarida universitetlarda ta'lim olish, ana shu yerdagi katta ta'lim sistemasini o'rganib, mana shu O'zbekistonga olib kirish bo'lgan. Shuning uchun ham shu yerni tanlaganman va chet eldagi do'stlar bilan tanishish eng katta qiziqishim bo'ladi. Shuning uchun shu Amerikani tanlaganman. Yaxshi, demak, chet eldagi do'stlar orttirish, ya'ni networkingni maqsad qildingiz. Network, albatta. Zo'r. Xo'p, Tolibjon, nega sizni vizaga topshirganingizda birinchi urinishda viza berdi? Nima deb o'ylaysiz? O'ylashimcha, dokumentlarda kamchiliklar bo'lmaganligi sababli, u yerga kirganda to'g'risi umuman hayajon bo'lmadi. Ana shu konsulni o'ziga ko'z yetdik qarab hech qanday hayajonsiz, hali gapimni adashsiz gapirganligim sababli ham shu berilgan deb o'ylayman va dokumentlarda ham hech qanday xato va kamchilik yo'q edi. Mana shular sababli bo'lgan asosiysi. Va universitetni mavqei ham bu yerda katta rol o'ynagan deb o'ylayman. Aha. Top universitetlardan hisoblanadi. Yaxshi. O'sha konsul ham shu savolni bergan bo'lsa kerak, chunki men ham konsulga Amerika vizasiga topshirgan paytimda nima maqsadda Amerikaga boryapsan degan savolni bergandi. Sizga ham bergan bo'lish kerak. Ha. Qanday javob berdingiz? Birinchi navbatda u yerda har kuni boshqa har xil tillarni va har xil millatdagi insonlar bilan do'stlashib, boshqa millatlarni urf-odatlarini tajriba orttira olaman va ana shu yerda o'zim mustaqil yashay olaman va dunyodagi eng kuchli bilim sistemasidan ta'lim olaman deb javob beraman shu yerda. Zo'r. Gap yo'q. Bizni kuzatib turgan tengdoshlaringizga xuddi shunaqa holat duch kelgan paytda, ya'ni Amerikani vizasiga konsul bilan yuzma-yuz kelgan paytda nima maslahat bergan bo'lardingiz? Ular ham sizga o'xshab bitta urinishda viza olishlariga uchun. Ko'pchilik yerga kirib, konsulni ko'rib juda ham hayajonlanishi mumkin. Hayajonlanmaslik kerak, chunki oddiy o'zimizga o'xshagan inson ingliz tilida gapiradi. Hayajonga umuman hojat yo'q.
Xo'p, bittasi, bitta faktor bu hayajonni yengish oldin. Demak, intervyuga kirishdan oldin hayajon ustida ishlash kerak, ozgina hayajonni yengish kerak, ozgina tayyorlanish. Siz tayyorlanganmisiz shunaqa? Ha, barcha savollarga qayta-qayta tayyorlanib kirganman. Yaxshi, ana endi birinchisi hayajon faktori bo'lsa, ikkinchisi nima faktor deb o'ylaysiz, ikkinchisi? İkinci faktor, albatta bu dokumentlarni joy-joydaligi. Chunki demak, ikkinchisi dokument joy-joyda bo'lishi. Uchinchi faktor? Uchinchi faktor menimcha bu yoq omadga bog'liq bo'lsa kerak. Xo'p, omadmikin yoki vaziyatdan to'g'ri foydalanishmikin? To'g'ri javob berishmikin? Ya'ni boyagi savolimni bekorga bermadim, ya'ni nima uchun Amerikaga kelyapsan degan savolga to'g'ri javob berilsa, ya'ni maqsadini aniqroq yoritib bersa konsulga viza olish ehtimoli ancha katta bo'ladi. Ha. Chunki bu target brendini tashkil qilishdan oldin men o'zim Working Travel agentsiyasini ochgan edim Amerikaga. O'zim Amerikaga borib kelib, Working Travel'lar yaxshi o'rganib olganimdan keyin 2014-yilda shu Working Travel ochdim Amerikaga bolalar jo'natishga va birinchi qaldirg'ochlarim 2015-yilda jo'natganman Amerikaga Working Travel orqali. O'shanda har bitta o'quvchimda vizaga o'zim tayyorlagan edim. Buni hozir sizlarga trening o'tgan, o'sha suhbatga tayyorlagan o'zimda ukam ham Bunyodda Amerikaga viza olishiga ham o'zim tayyorlagan. Ya'ni trening qilgandik, ya'ni qanday qilib konsuldan gaplashish kerak. Qaysidir ma'noda o'sha treninglarimiz yordam berdiki, mana Bunyod ham viza oldi, qolgan o'quvchilarim ham viza oldi. Mana sizga ham ta'sir qildi juda ham zo'r. Ana endi bitta savol qiynaydi meni doim, mana shuncha yildan beri 7-chi yil ketyapti o'quv markazi faoliyati, bolalar o'qityapmiz. 2018-yildan boshlab o'quvchilarni chet elga konsalting orqali jo'natyapmiz. Shu bitta savol doim qiynaydi. Nima uchun biznikilar uxlab yuradi? Nega ular chet el borligini, nega chet elda ham universitetlar borligini aksariyat bilmaydi? Nima deysiz shunga? Nima uchun ular bilmaydi? Siz aytayapsizki, yoshligimda orzu qilganman. Sizni orzu qilishingizga kim sababchi bo'lgan? Orzu qilishimga o'zimizning qishloqda bir Amerikada o'qiydigan tanishimiz bo'lgan. Ana shuni uydagi sharoitlarini ko'rib, u yerda yurishlarini ko'rib, Amerikada yurishlarini ko'rib, mana shu insondan havasim ortgan men. Mana shu insondan boshlangan havasim. Zo'r. Demak, kimgadir havas orqali siz oldingizda, ya'ni ko'z o'ngingizda bo'layotgan voqelikni ko'rib, Amerikaga u yerga borish orzusi paydo bo'lgan. Keyinchalik maqsadga aylangan. Orzu bilan maqsadning farqi? Farqi bor. Nima farq? Orzu erisha olmaydigan narsani orzu qilamiz. Maqsad bo'lsa, ana shu uchun albatta harakat qilamiz-da. Men oldin orzudek tuyulardi. Keyin bilim olishni boshlagandan keyin, ya'ni ko'proq dunyo qarashimiz ortgandan keyin bu narsa maqsad, ya'ni haqiqiy erisha bo'ladiganligini tushunib yetganman. Amerikaga borish, uni yerda o'qish. Yaxshi. Demak, yangi boyagi savolga yana qaytamiz. Nima uchun ko'plab yoshlar uxlab yuribdi? Chet elda yaxshi universitetlar borligini, chet elda o'qib, boyagi maqsadingiz juda ham zo'r, ya'ni do'stlar orttirish, networking hosil qilish. Ertaga biznesga kirmoqchimizmi? Bizga juda ham kuchli networking kerak. Xalqaro biznes qilmoqchimizmi, ya'ni chet el bilan biznes qilmoqchimizmi? Bizga chet eldan tanish bilishlar kerak. Bu kursdoshlar bizga eng birinchi o'rinda eng yaxshi tanish bilish vazifasini bajaradi. Nega ko'pchilik bilmaydi? Mana siz Andijondanman dedingiz. Andijonda ham nechchi bir 100 yoshdan bitta bo'lib chiqib keldingiz-da? Nega qolganlar uxlab yuribdi? Menimcha, chet elga o'qish uchun motivatsiya beradigan, ruhlantiradigan treninglar kamligi deb o'ylayman. Yaqindagina bo'lib o'tdi, treningga o'zim ham qatnashdim. Mana shu Target School'da bo'lib o'tdi. Buni taka o'zi qatnashdi. Ya'ni Amerika universitetlarida, Yevropa universitetlari haqida trening, ya'ni tushuntirish berdi, qanday qilib buni yerda o'qiladi. Va o'ylashimcha, ana shu yerda o'quvchilarning qiziqishi ancha ortdi. Mana shu treninglarni kamligi ham sababchi deb o'ylayman. Tushunarli. Demak, men o'zim uchun zamiyatga qilib qo'yibman, ya'ni birinchi faktor bu mentor yo'qligi, ya'ni siz mana birinchi o'rinda kimnidir ko'rdingiz, unga qarab orzu qo'ydingiz, havas qildingiz. Bu birinchi faktor bo'ldi. Ikkinchi faktor kimdir kelib trening qilishi.
yoki qaysidir treninglarga borib qatnashish kerak bizda yoshlar, to'g'rimi? Yoshlarimiz shunaqangi treninglarga borib qatnashar ekan, ular to'g'ri yo'lni ko'ra boshlashadi. Ya'ni qayerga borishimiz kerak, qayerda o'qishimiz kerak. Zo'r. Ana endi mana bir xil yoshlar aytadiki, yoki ota-onalar ham shu fikrda bor, konsalting firmalar o'zi nimaga kerak? Ular faqat pul olishni biladi, aytgan gapi uchun pul olishadi deyishadi. Ko'p eshitamiz bunday gap. Qachon shu mana konsalting firma ochganimizdan so'ng shunaqa gaplar ko'p tarqala boshlandi. Nima deb o'ylaysiz? Konsalting firmalar o'zi umuman jamiyatda kerakmi yo umuman kerak emasmi? Bolalar o'zi to'g'ri universitetga topshirsa bo'lmaydimi? Yo, bu konsalting juda ham katta rol o'ynaydi. Chunki Amerika Qo'shma Shtatlari universitetiga topshiraman deb yurgan paytimda o'zimda ma'lumotlar bor edi, lekin Target Consulting murojaat qilgandan keyin o'zimdagi bilimlarim hech qancha emas ekan, to'g'risi uncha ma'lumot bilmas ekanman. Ya'ni barcha ma'lumotni konsalting o'zi berib o'tdi. To'lov masalasini o'zi aytdingiz, lekin Target Consulting kompaniyasi va konsalting kompaniyalar hammasi mana shu to'loviga yarashib va undan ortiq xizmat ko'rsata oladi deb o'ylayman. Va o'zim guvohi bo'ldim mana shunga. Ya'ni uni dokument topshirishda yordam berdimi, vizaga kirishda yordam berdimi, nima qildi? Barchasi. Dokumentlar qancha, qanaqa dokumentlar ketadi, qanaqa suhbatlar bo'ladi, hammasini to'g'ri tushuntirib o'tishadi. Bularni yordam juda ham katta. Mana shuni o'zimda tajriba qilib ko'rdim mana shuni sizga. Yaxshi. Endi hamma chet elda yurgan o'zbeklarga beriladigan savol bor. O'zbekistonga qaytasanmi? Sizga ham xuddi shu savol. O'zbekistonga qaytasizmi yo'q? Albatta qaytaman. Qachon? O'zbekistonda ota-onam kutib turadi meni. Aha. Yaqinlarim shu yerda. Bu yerda yetarli tajriba, bilim to'plab, albatta qaytaman O'zbekistonga. Uzoq. Qaytganda ham nima, qancha muddat va nimalar bilan qaytasiz? Demak, qaytishdi birinchi sababi ota-onangiz shu yerda, yaqinlaringiz shu yerda. Ha, shuning uchun vatanim bo'lganligi uchun qaytdim. Zo'r. Demak, siz shu jamiyatning bir a'zosisiz, shu jamiyatdan chiqdingiz, bu jamiyatga yana qaytasiz. Lekin nima bilan qaytasiz? Bir katta-katta biznes g'oyalar, biz tayyor biznes bilan qaytaman, deb o'ylayman. Zo'r. Malayiz. Demak, musulmon bo'lib tug'ilgan ekanmiz, islom moliyasini o'rganishimda bir narsani sezdim. Biz biznes qilar ekanmiz yoki pul topar ekanmiz, biz topgan pulimiz yoki qilgan biznesimiz ummatga xizmat qilmasa islomiy bo'lmas ekan. Demak, biz boshqa g'ayridin davlatga boryapmiz. Bir xillar aytishadiki, shunaqa kritika qilishadiki, bu yer musulmon davlat emas, bu yerga bormaslik kerak, buzilib ketadi deydi. Lekin biz g'ayri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham nima deganlar? Yahudiylar tilini o'rganing. Nega? Ular bilan muloqot qilishimiz uchun, ularni yaxshi bilishimiz uchun, ulardan nimadir o'rganishimiz mumkin. Demak, o'sha paytda ham chet tilini o'rganish sunnat hisoblanyapti, qarang. Chet tilini o'rganishga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham da'vat qilganlar. Demak, siz ham hozir chet tilini o'rgandingiz va o'sha g'ayridin bo'lgan davlatga boryapsizda, u yerdan tajribasini, bilimini olib O'zbekistonga qaytishingizni aytasiz. Bu juda ham zo'r. O'ylaymanki, bizni kuzatib turgan yoshlarimizga ham bu juda ham kuchli bir motivatsiya bo'ladi degan umiddaman. Xo'p. Tolibjon. Yana bir savol. O'qishga kirdingiz deylik, mana bordingiz. O'qishdan so'ng qanday qilib pul topmoqchisiz? O'zingizni o'zingiz eplash uchun yo'q, ota-onangizdan pul so'ramoqchimisiz yoki o'zingiz pul topmoqchimisiz? Albatta, u yerga borib o'zimni o'zim eplashim kerak, o'zim kontraktimni to'lab tamom paytlarida. O'qishdan bo'sh paytlarda o'zi ishlash uchun vaqt beradi, yetarli vaqt beradi. Ana shu paytda ishlamoqchiman. Nima ish? Meni eng yaxshi ko'rgan ishim bu mashina haydash. Yoshligimdan beri mashina haydaganman. Borib mana shu yerda mashina haydab pul topmoqchiman. Taksimi yo dostavka? Taksi, dostavka. Men taksini yaxshi ko'raman. Yaxshi, men maslahat bergan bo'lardim. Hozir inglizingiz qanday, yaxshimi? Ha, yaxshi. IELTS. Yaxshi baho olgansiz. Necha olgansiz IELTS? 6.5. 6.5. Demak, 6.5 bilan ham Amerikaga ketish imkoniyati bor. Ha, bor. Motivation letter menimcha yaxshi yozilgan.
Motivation yozdingizmi? Yozganman. Xo'p, yana bitta sizga motivation bo'ladi. Ingliz tilini online dars o'tishingiz mumkin. Ingliz tilini. Misol uchun, bu yerga borganingizdan keyin speaking, listening juda ham zo'r rivojlanadi Amerikada. Uje siz o'sha muhitga tushasiz. Va ingliz tilidan bemalol online dars o'tishingiz mumkin bo'ladi. O'zimiz yurtdoshlarimizga O'zbekistondagi yoshlarga Amerikadan turib, to'g'ri, vaqt farqi bor, lekin siz bu yerda kechqurungi, bu yerda ertalabki bo'ladi. Ha. Parallel vaqtni topsa bo'ladi. Bemalol onlayn dars o'tishingiz mumkin. Qaysi sohaga topshirdingiz? Data science topshirdim. IT. IT ha. Zo'r. El qatori hamma IT ga qiziqqan, Amerikada ham bu juda ham hozir mashhur. Ana endi universitetda IT dan o'rgangan narsangizni onlayn o'tishingiz mumkinmi? Mana sizga shart emas taksi bo'lib yurish. Dastavkada yurish. Taksidan qancha topishingiz mumkin? Masalan, shu vaqtingiz ketadi, fiziki kuchingiz ketadi, ya'ni jismoniy kuchingiz ko'p ketadi. Lekin universitetda o'rgangan IT sohasidagi narsangizni bemalol onlaynda o'zimiz yurtdoshlarimizga dars o'tishingiz mumkin bo'ladi. Video darslar qilib o'tishingiz mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. Ya'ni videoni record qilasiz, ya'ni saqlab qo'yasizda va uni platformalarga joylab sotishingiz mumkinmi? Bu uje studentlar uchun yaxshi pul topish yo'llaridan bittasi. Ya'ni onlayn dars o'tish. Chunki qarang, siz boya bekorga aytmadingizki, Amerikada yurgan bir nima, tanishim dedingizmi? Tanishingizga havas qildingiz, to'g'rimi? Ana endi siz kimnidir havaskor bo'lishingiz mumkinmi? Siz Amerikada turib, bizning yoshlarimizga onlayn boya aytdingiz, yoshlarimizga nima yetishmaydi, treninglar yetishmaydi. Siz Amerikada turib onlayn treninglar qilishingiz mumkinmi? Ha, mumkin. Mana onlayn dars o'tishingiz mumkin. Bu bizning hozir O'zbekistonda yurgan yoshlarga eng zo'r havaskor insonga aylanasiz. To'g'ri. Nasib bo'lsa, shunaqa havaskor inson bo'lishingizni tilakdoshiman. Buni albatta qilishingiz kerak. Va yana bitta bir nozik savolim bor. IT sohasini tanladingiz. IT'ni o'qish uchun universitetga kirish shart emas deyishadi. Shunaqa gap eshitganmiz. IT'ni o'rganish uchun universitetga kirish shart emas. Bunga nima deysiz? Ha, bu yerda albatta universitetni bitirgan inson kuchliroq bo'ladi. Sabab uchta faktor bering. Nima uchun kuchliroq bo'ladi? Birinchi sabab universitetda professorlardan dars olaman. Professor, ya'ni international xalqaro o'qituvchilar dars beradi bu yerda. O'quv markazida o'qisam lokal, mana shu mahalliy o'quvchilarda dars olaman. Bilim darajasi ancha farq qiladi u yerda. Ikkinchi faktor universitetda bitirgandan so'ng katta-katta kompaniyalarga kirish mumkin. Masalan, ya'ni misol uchun Google kompaniyasi o'ziga ishchilarni universitetdan tanlab oladi, ya'ni o'quv markazidan emas. Universitetdan olishi mumkin. Ya'ni kattaroq ish olish imkoniyati universitetni bitirgan insondan yuqoriroq bo'ladi aniq darajada. Zo'r, eshitganman. Chet el universitetlarida job fair'lar bo'ladi. Ya'ni ish nima deydi, yarmarkalar deydi o'zbekcha tarjima qiladigan bo'lsak, ish yarmarkalarida ayniqsa IT ga ixtisoslashtirilgan universitetlarga IT kompaniyalar odamlarini jo'natishadi. Masalan, Google, Amazon, Yandex bor, yana har xil Apple bor, uje hozir qarasak har qanday katta kompaniya uje IT ga aralashdi. Demak, ular o'sha job fair'larda o'zlarini odamini jo'natadi va universitetdan kuchlilarni saralab tanlab olib ketishadi. Bu adashmasam universitetni bitirish shart emas bunga. To'g'ri. Xudo xolasa mana borasiz, 2-chi kursligingizdan uje ko'rishni boshlaysiz. Yoki 1-chi kursligingizda 4-chi, 3-chi kurslarga job fair bo'layotganini ko'rasiz. Ha. Unda ham borib qandaydir ozgina aralashsangiz, sizni ham olib ketish imkoniyati bor. Buni qayerdan bilaman? Abituriyentlik paytimda birga yaqin o'rtog'im bor edi. Hozir u Avstraliyada. Bakalavrni Toshkentda bitirib, magistraturaga Avstraliyaga topshirdi. Va biznes yo'nalishi bo'yicha topshirgan. Biznes yo'nalishida 2 yildan keyinmi, yo'g'i 1-chi kursligidan keyinmi IT yo'nalishiga o'zgartirgan. Fakultetini IT ga o'zgartirganda va IT ni o'qishni boshlagan. Ishonasizmi? Aytayaptiki, IT o'rganishimga 6 oy o'rgandim, deyapti o'sha universitetda. Job fair bo'lib qoldi, ya'ni o'sha ish vakant nima edi? O'zbekcha qanaqa tarjima qildik? Job fair edi. Ish yarmarkasi. Ish yarmarkasi bo'ldida.
Uşanda bitti IT kampanyaya topşirgan edim. Meni suhbat kılıştı da meni alıp kalıştı dedi. IT kampanyaya işe kaldım dedi. Ve meni student vizamda işçi vizası gibi uzgartır verdi. Studentlik paytada yok, işe joylaşıp aldım dedi. Ve Uzbekistan'a kayıtıp gelip, oylasını alıp, yana Avstraliya'ya kayıtıp gitti. Verdi hazır işlem yurtta IT kampanyada. Demek, eğer o oddiy kurslarda, IT kurslarda okuyurken dedi, onda buna imkoniyat bulmaz gibi olardı. Qarang, oradan bakalavr o'tib ketdi ve magistraturani uje bir yıldan so'ng IT yo'nalishiga o'zgartirib, yashin tezligida IT kompaniyasiga ishga kirib ketdi. Mana demak, universitetni roli IT sohasida ham universitetni kelajak uchun roli qanaqa? Demak, sizga ham shunaqa muvaffaqiyat tilab qolamiz. Rahmat. Birinchi o'rinda Amerikada bilimini oling, yaxshi pulni oling, O'zbekistonga IT sohasida bitta kompaniya kutamiz sizdan, xudo xolasa. Networking, experience, tajribalar, yaxshi ustozlardan kontaktlar qiling, chunki ertaga sizga biznes ochganingizdan keyin kerak bo'ladi ustozlar. Ha, to'g'ri. Kursdoshlar va ustozlar bu juda ham kuchli networking beradi. Va albatta mana shu hozirgina aytilgan muhit, tajriba va networkinglarda O'zbekistonda albatta qo'llay olishingiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari boya aytganimdek, sizdan keyingi boshqa tengdoshlaringizga va sizdan keyin o'sib kelayotgan yurtdoshlarimizga treninglar sizdan kutib qolamiz. Xohlasa. Imkoni bor-a? Ha, bor. Amerikadan turib onlayn treninglar qilasiz, xudo xolasa. Xohlasa. Tashrifingiz uchun juda ham minnatdorman. Bitta vizani ko'rib qo'yaylik, endi bu viza. Birinchi olganingizda qanaqa hissiyot bo'ldi? Ha. Buni ta'riflash juda ham qiyin. To'g'risini ayting, baqirdingizmi yo'q? Posolstvodan chiqqandan keyin. Yes, deb baqirmadingizmi? Yo'q, ichimdan tinchgina bundan shunday o'tib ketdi. Biz birinchi men 2012 yilda qo'limga Amerika vizasini olganimda shunaqa baqirganman, posolstvodan chiqib. Yes, deganman, shuncha odam qarab turgani ko'zimga ko'rinmaganda. Hamma o'chirtda turibdi, hamma qarab turibdi. Yes, shuna birinchi viza olganimda endi. Çünkü ben hem Surxondaryo'dan çıkkanman, bir kışlağdan çıkıp gelmemiz. Akuka. Bizden birinci kolumuzda viza alıp gelmemiz. Şuna kadar bakır gelmemiz. Çünkü birinci çıkan davlatım Amerika bu gendi. Sizler için? Birinci çıkan davlat Amerika bu yaptı mı? Ha, sonuçta. Zor. Ülken muvaffakiyetler talep olamam. Rahmat. Kengeniz için minnettarım. Rahmat. Sağ olun, izler. Kengi uçuşurlarda görüşünce.